Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'pchilik talabiga binoan bugun sizlarga mana shu har xil turdagi taxta narxlarini yoritib beramiz. Bugun bizlar Taxtakon Azuzlar rahbarini oldiga kelamiz. Suhrob akaning oldilariga polni bizga bir va bir narx-navlarni yoritib beradilar. Albatta ko'rib baho beriladi. Dastlabki xizmatlari ham bor ekan. Manzilimiz Samarqand, Oqdaryo, Loyishda joylashgan. Yana o'zlarini chaqiramiz, bizga batafsil to'liq adreslarni tushuntirib beradilar. Suhrob aka, keling qani aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog'lik, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Sog'lik, yaxshimi? Siz tinchmi? Yaxshi ko'ringizlarmi? Qiynalmay. Xudoga shukr. Biza mana yangi filial Oqdaryo Taxtakon filiali. Yangi ochildik. Bizning manzilimiz bu tarafdan kelishda, Samarqand shahridan kelishda, parkning oldida bu tarafda zaksxona bor. Joylashgan bizning manzilimiz. Biz asosan naqd va optim yo'nalish, donovoy va optim yo'nalishda ham savdo qilamiz. Undan tashqari bizda yuqori sifat va undan tashqari keng assortiment mahsulotlarimiz ham juda ko'p. Undan tashqari hozirgi kunda talabga eng ko'p javob beradigan polovoy taxta mahsulotlarimiz, undan tashqari shifer mahsulotlarimiz, gipsokardon mahsulotlarimiz ham juda ko'p. Bo'lmasa hammasini narxlarini qo'llangicha yoritib beramiz bugun aka. Nasib. Xo'p, Suhrob aka, bo'lmasa boshlaylik. Qaysi taxtalardan birinchi boshlaymiz? Nasib bo'lsa, hozirga polovoy taxtalardan boshlasak, oldimizda turgandan keling. Bulardan boshlaymiz. Xo'p, videoga polni o'zini olib borib ko'rsatamiz. Xo'p, mana polovoy taxta, azizlar ko'rib turayotganlaringizdek, yuqori sifatda, SWOT Expert variantda, qalinliklari 208 ga 15,5 ni beradi. Narx-navosi bo'yicha donasi hozirga 110 ming atrofida sotilyapti. Yanada kelishtirib bersa bo'ladi. Plus bulardan dastavka ham qilib bersa bo'ladi. Dastavka ham. Dastavka xizmatlarimiz ham bor. Undan tashqari bu yerda polovoy taxtalarning eng yuqori sifatda, eng yuqori sifatdagi strapila mahsulotlari ham bor. Bularning razmerlari 14 ga 4 bo'ladi. Bular asosan plusovka, minusovka variantlariga boradi. Plusovka 14 ga 4 plusovka varianti bo'ladi. Bu 135 ming atrofida sotilyapti hozirgi kunda. Bundan keyin buni arzonroqlari ham bor. 110 mingligi, 120 har xil variantda bor bizda. Bu ham xuddi shunday optim va donovoy hisoblanadi bu ham. Undan tashqari keyin bu yerda lagalik mahsulotlarimiz bor, yana polovoy mahsulotlarimiz bor. Polovoy demamda yana bir turlarimiz bor. Buni qalinliklari asosan 2 ga 14,5, 14 ta beradigan mahsulotlarimiz hisoblanadi. Bu ham zavod, kesimlar 4 qirra bo'ladi. Bironta mana bu katta ko'z, mayda baragi garbillari bo'lmaydi bundan. Undan keyin asosan pol mahsulotlarimizdan hozirdan shular. Bundan tashqari mana bu mahsulotlarimiz ham bu asosan bolorlikka ishlatiladigan mahsulotlar. Bu ham xuddi shunday. Bu nechiga nechi bu? Hozir chista razmeri uzunligi 6 metrda beradi, eni 18 lik, qalinligi 4,5 ni ko'rsatadi bu chista razmeri. VSM zavodniki bo'ladi, bu ham mayda ko'z 4 qirra mahsulot bo'ladi bu ham. Undan tashqari keyin bizda bu yerda bor, vassalik mahsulotlarimiz bor, mayda ko'zchalik. Xo'p, Suhrob aka, bitta narxini yoritib o'tsangiz aka, mana shu. Bularni bolorlikda. Bu bolorlik asosan 220 ming sotilyapti. Buni yanada arzon qilib bersa bo'ladi. Hozir bo'lmasa siz aytayotgan narxdan telefon qilishsa yana chiroyli qilib kelishtirib berasiz, to'g'rimi aka? Nasib, bundan ham arzon qilib bersa bo'ladi. Xo'p, bular qancha bo'lyapti? Bular donasi 95 ming so'mdan sotilyapti hozirgi kunda. Bularni ham skidkaga tushgan mahsulotlarimiz, o'zimizga aloqaga chiqsa bundan ham arzon qilib bersa bo'ladi. Bular 95 ming so'm dedingiz. 95 ming so'mdan. Bularchi aka? Bular 135 ming, 130 mingdan. Buni ham skidkasi bor. Yangi ochilganimizning hisobiga hammasiga skidka berilgan. Plus dastavka xizmatlarimiz ham bor. Hozir videoda ko'ryapsizlar-ku, mana endi ustalar va bir tushunadi. Razmerda o'sha tushunganlaringizdagi shuni telefon qilib dastavka desalaringiz ham bor, dastavka qilib berishadi. Bizning shu aloqa telefon nomerlarimizga chiqsa, bu bemalol dastavka xizmatimiz ham bo'ladi. Ham mahsulotni yuqori sifatda yetkazib berish xizmatlari ham bo'ladi. Bironta mahsulotni misol uchun agar ma'qul kelmasa, uni almashtirib berish xizmatlari ham bor. Undan tashqari bu yerda asosan vassalik hozir ko'rib turganimizdek, bu qalinligi 2 ga 10 lik hisoblanadi bular. Bir donasi buni hozirgi kunda 55 ming, 56 ming atrofida. Bular hammasi hozir mahsulotlarimiz skidkada turgan mahsulotlarimiz hisoblanadi. 55 mingdan bo'lyapti bir donasi. Uzunligi 6 metrda hisoblanadi bular. Undan tashqari yana bu yerda yana mahsulotlarimiz, yana strapilarning qalinlari, boyagi ko'rsatgan strapilarimizning 130 minglik varianti o'sha 145 mingligi. Bu ularga nisbatan baquvvatroq, yanada qalinroq hisoblanadi. Bu yoqda necha aka mana bu? Qalinligi hozir buni qalinlik 4 plusovka hisoblanadi. 4 4 3 beradi bular. Pripusk bilan beriladi bular. 145 mingdan bir donasi bo'lyapti. Yana kelishtirib beriladi. Yana kelishtirib beriladi. Bunda ham plus dastavkasi bor. Undan tashqari bu yerda yana bolorlikka arzoncha variantlari so'raganlarga arzoncha variantlari ham bor.
14 ga 45, ya'ni 4,5 ga 14 deb beradi. 175, 170 atrofida turadi bular ham. Bularni ham xuddi shunday bolorlikka ishlatilgan hisobiga mayda ko'z bo'ladi, aytilgan razmerni beradi bular. Undan tashqari yana bitta turimiz bor. Mana bu hozir ko'rganimizdek 135, 145 minglikda yanada arzonroq variantlari bor. Bu 125 minglik variant hisoblanadi. Buni razmeri esa qalinligi 3,5 ni beradi, eni 14 ta beradi. Bu mahsulotdan oladigan bo'lsak, buni ham yuqori sifati va skidka mahsul qilib bersa bo'ladi. O'zimizga aloqaga chiqsa, обязательно. Keyin undan tashqari o'zimizning mana mahalliy ko'p ishlatiladigan 11 lik strapelalar hisoblanadi bu. 11 lik strapelalar ham xuddi shunday. Buni ham turiga qarab 80 ming, 95 ming, 100 ming, 110 ming har xil variantda bo'ladi bular ham. Buni ham skidkada qilib beriladi bu ham. Buni ham Pirus hammasining dastavkasi bor, nasib bo'lsa ichida. Bor, hammasida dastavka xizmatimiz bor. Bular mo'rlatlik hisoblanadi. Bular bolorni tagiga qo'yish uchun bular asosan. Bolorni tagiga ham buni narxi arzon bo'ladi. 80 ming, 85 ming atrofida tushadi. Ham bunda ham dastavka xizmatimiz bor. Bu ham mayda ko'z bo'ladi bu ham. Undan tashqari keyin mana bu yerda bu ham zavod 4 qirra, 4 tarafi material mayda ko'z bo'ladi. Qalinligi buni ham 3,6 ni beradi. Bu donasi 130 ming so'mdan hisoblanadi bu ham. Buni ham yonboshlaridan ko'radigan bo'lsangiz, bu ham mayda ko'z, garbili yo'q, material 100% quritilgan mahsulot hisoblanadi bu ham. Undan tashqari bu hozir yangi chiqqan razmerlarimiz ham bor. Bu razmerlarimiz asosan 13 lik bizda mahalliy tilda yuritiladi. O'zi chesta razmer 12,5 ni hisoblanadi bular. Qalinligi esa 308 ni beradi. Bizda 4 deb baholanib sotiladi bu. Narx-navosiga keladigan bo'lsak 115 mingligi bor, 110 mingligi bor, 108 mingligi ham bor bu mahsulot. Uni ham asosan farqi razmer qalinligida bo'ladi. Bu ham 100% quritilgan mayda ko'z hisoblanadi bular ham. Bundan tashqari yana mahsulotlarimiz ham bor. Rikalik mahsulotlarimiz bor bu yerda. Rikalik qalinligi 2,5 ga 10 lik hisoblanadi. Donasi 65 atrofida sotilyapti. Bularni ham ancha skidka qilib bersa bo'ladi. Buni ham mo'rlatlikka ham stolda ishlatadi. Asosan vassallikka ham ko'p sotiladi. Buni bitta Pirus tarafi qalinligi hisoblanadi buni. Undan tashqari bu yerda yana ko'rib turganimizdek, strapelaga ishlatiladigan mahsulotlarimiz ham bor. Buni qalinliklari 4 deb beradi, eni 10 lik hisoblanadi bu. Buni bir donasi asosan 93 minggacha sotilyapti. Buni ham ancha arzon qilib bersa bo'ladi. Uzunligi 6 metrni tashkil etadi buni ham. Bu ham 4 taraf 4 qirra zavodniki. Material 100% sasna bo'ladi, antalina taxta bo'lmaydi bular. Bularchi bolorchaga o'xshar ekan. Bular bolorcha, bular aslavnoy permishkaliklarga ko'p sotiladigan variantimiz. Razmeri 10 ga 10 brus hisoblanadi bu. Donasi 235 atrofida sotilyapti bular. Bularni ham kelishtirib bersa bo'ladi. Bundan tashqari mahsulotlarimiz asosan lisvak mahsulotlarimiz ham bor. Material sasnadan tashqari lisvak mahsulotlarimiz mana bu bo'ladi. Qalinligi 3,5 ga, endi 14 lik bo'ladi. Buni asosan buni o'zini stollari bor, ishlatiladigan. Ham material bu sasnaga nisbatan ozgina qattiqroq bo'ladi buni yog'ochi. Undan tashqari bu yerda 4 metrlik vassallik taxtalarimiz bor, ko'rib turganlaringizdek. Bu tarafda rikalik taxtalarimiz bor. Buni ham qalinliklari 2 ga 10 mahsulot hisoblanadi. Bir donasi buni greta 30 ming, 32 ming atrofida sotilyapti hozirgi kunda bular. Material ham 4 taraf 4 qirra zavodda mahsulotlar hisoblanadi. Undan tashqari ko'rib turganingizdek, zavodda yana Kemabel zavodniki bo'ladi. 1,7 ga eni 9 lik hisoblanadi, 4 metrlik vassallik taxtachalar. Bularni har xil 20 mingdan tortib 33 ming, 35 minggacha variantlarimiz bor buni. Undan tashqari keyin uylarga kuruklak mahsulotlari, mana brus mahsulotlarini xohlasangiz, brus mahsulotlarimiz bor. 145 ming atrofiga tushadi. Bular aslida 14 ga 6 deb sotiladi bu mahsulotlar. Material 100% quritilgan. Bu ham xuddi shunday zavodniki bo'ladi. A'dan tayyor quritib kelinadi. Ancha qalingina ekan-a bu. Qalingina bo'ladi. Bu uzunligi standart 4 metr 3 sm beradi bular. 145 ming bo'lyapti. 145 ming so'mdan sotilyapti. Undan ham buni kelishtirib skidka qilib bersa bo'ladi. Aslavnoy bular bolorlikka, lagalikka ko'p sotiladi. Undan tashqari yana bu yerda mahsulotlarimiz bor. Bu lagalik hisoblanadi. 12 ga 4 lik hisoblanadi bular. Bir donasi shu vaqtgacha 75 ming sotilayotgandi, hozir skidkaga tushgan. Bular bundan tashqari buni yupqaroq variantlari bor, 66 ming, yupqasi yana 58 minggacha variantlarimiz bor. Buni ham ko'rib turganingizdek, 4 tarafli 4 qirra bo'ladi. Material 100% sasna bo'ladi bu ham. Bironta yil material aralashgani yo'q. Yonboshdan ko'rib olsangiz ham, bironta garbil degan mahsulot bo'lmaydi bunda. Katta ko'z bo'lmaydi. Mayda ko'z.
Undan tashqari bizada asosan bu taxtadan tashqari gipsokardon mahsulotlarimiz ham bor. Hozirgi kunda Gloria mahsuloti, Swat eksport variantlaridan, undan tashqari sinov gips mahsulotlarimiz bor. Asosan bular brend Xitoyda brendi BNB firmaniki hisoblanadi. Patoloshnisi bor, buni ham vlaga stoykasi, stenovoy vlaga stoykasi, so'ng figura berish uchun отдельный sinov gips mahsulotlarimiz ham bor. Bular 100% figuraga beriladigan mahsulot hisoblanib, 100% garantiyasi bilan sotiladi bu mahsulotlar. Undan tashqari yana bizada asosan mana bu Rika mahsulotlar, taxta mahsulotlarni tanlaganda hammasini o'sha o'zini ko'ngilga yoqqanday qilib Rika qilib kesib berishimiz ham mumkin bu yerda. Shunaqa xizmatlarimiz ham bor. Unga отдельный pul hisoblanmaydi, ular ichida bo'ladi hammasi mahsulotlarimiz. Misol uchun xohlagan taxtani tanlab, o'sha tan narxini bersa, o'shani ichida Rika qilib kesib ham berish xizmatimiz bor. Xo'p, bu yerda rekalar ekan, aka? Bu aslovnoy rekalar, mana hozir ko'rganingizdek, Swat eksport mahsulotidan tayyorlangan rekalar. Undan tashqari bizada hozir yangi ochilgan Oqdaryo Taxtakon filialimizda endi nasib bo'lsa kuruklar mahsulotlarimiz kelishni boshlaydi. 4-5 kun ichida u mahsulotlarimiz ham bo'ladi. Ular ham material uzunligiga qarab 4 metr, 4,5, 5, 6 metrgacha hamma mahsulotlarimiz tayyor bo'ladi nasib bo'lsa. Rekalar nechi puldan bo'lyapti? Rekalar endi misol uchun taxtani donasiga hisoblasangiz, где-то 110 mingligini olsangiz, 5800, 5,5 atrofida rekalar aylanib keladi. Endi shuni ichida tayyor mahsulot ichida kesib berish xizmatlarimiz ham bor. Pulini hisoblab bersa, misol uchun 100 ta taxta olsa 100 ni Amerika qilib berishimizga qurbimiz bor, yetarli. Gipsokardonlar narxlari nechi puldan bo'lyapti? Gipsokardonlarning mahsulotlarini keladigan bo'lsa, gipsokardonlar har xil variantda Forever mahsulotlar 20 mingdan sotiladi. Gloria mahsulotlari 48-45 ming atrofida, sinov gipslar atrofida asosan 48 ming atrofida sotilyapti ular hozirgi kunda. Hamma mahsulotlarimiz ham bor. Profil mahsulotlarimiz ham bor, gipsokardonga ishlatiladigan nasib bo'lsa, ularni ham ko'rsatib beramiz tez orada. Gap yo'q. Do'stlar, mana kelasizlar, mana Primoy birinchi qo'l, mana Taxtakonga kelib, mana bizlar to'liq hozir bitta narxlarni yoritib berdik Suhrob aka bilan birgalikda. Murojaat qilasizlar, men ekranda nomerlar chiqarib qo'yganman. Telefon qilsangiz agar yoki kelsangiz Suhrob aka o'zlashida bo'ladi, Suhrob aka nasib bo'lsa. Shu yerdaman. Dastavkalari bilan qilib, chorlatadi, qilib beramiz. Qilib berasiz. Sifatli mahsulotlar nasib bo'lsa. Gap yo'q, sifatli mahsulotlar mana polniy sizlarga narxlarni yoritib berdik degan umiddaman. Albatta layklar bosib qo'llab-quvvatlaysizlar. Yo'q, akamizga murojaat qilasiz, chiroyli narxlardan, yana aytgan narxlardan yana skidka qilib beradilar. Nasib va Suhrob aka, yuqori sifat faqat Taxtakonda bo'ladi. Gap yo'q aka, salomat bo'ling aka, ishlaringizga charchamang. Mayli, kelingizlar.